Sergap Azizbek, Farg'ona shahar ichidan ijaraga ham kvartira обзор qiling degan obunachilarimizga bitta chiroyli kvartira topib qo'ydik. Bu joyimiz Farg'ona shahar, Frunskiy massiv, Muhayyoda 4 qavatli domda 1-qavatdan bir xonali kvartiramiz shu holatda ijaraga beriladi. Ijara narxi $150 baho so'ralyapti, do'stlar. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q. Uyimiz atrofida maktablar, bog'chalar, magazin, apteka, poliklinikalar, undan tashqari ovqatlanish zonalari va bekatlar yaqin, do'stlar. Agar sizga bir xonali kvartira ijaraga toza, pokiza holatda bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin, do'stlar. Uyimizga oilali insonlar ijaraga qo'yiladi. Xizmatimiz alohida, do'stlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol 91 bilan 327 18 00 va 90 535 19 00 va 90 533 92 11 raqamlariga bog'lanib, ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin va bir xonali kvartira izlayotgan, ijaraga izlayotgan do'stlaringizga, tanishlaringizga ushbu videoni yuborib qo'ysalaring, juda ham xursand bo'lardik. Joyimizni, videomizni, uyimizni 1 dan 5 son bo'yicha baholab qo'yinglar. Keyingi videogacha xayr.